Alaykum do'stlar, mana biz Niking Dovudbek bilan Uzubi Sniper Minecraftda birlashdi. Bugun biz boy va kambag'alni olamiz. Unday bo'lsa boshladik. Hey yo do'stlar, salom hammaga. Bugungi videoda biz do'stim Uzubi Sniper va Dovud Pastbek Edit birgalikda Minecraft o'ynaymiz. Boy va kambag'al o'ynaymiz. Men boy, do'stim kambag'al bo'ladi. Qani bo'lmasa let's go. Bir poyda oldiga borib kelaylik. Yomg'ir yog'ardi. Yeah! Rediskalar pishibdi-yu. Hosil zo'ru hosil. Yo'qni ekib ketaveramiz. Men jicha dam olaman. Ya, boy nimadirlar deb shivirlayapti. Oldiga borib kelish kerak. Mana shu rediskani ham urug'i o'zidan ko'p chiqadi. Sizlarda ham mana shunaqami? Hozir biz necha narsa qilib olamiz. Tushunasiz. Ketdik unda. Boy, ye, boy tepada ekan, tepada ekan. Bekin. Boy nimadirlar qilyapti-yu. Ye, oshxonasini bezatyapti-yu boy. Derin, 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 derin. Boy kirib ketarmikin? Boy pastga tushdi. Oh, kirib ketdi. Ketdik. Boyni kuzatamiz. Ye, ye, ye. Boy ko'rib bo'lmasa bo'ldi, boy ko'rib bo'lmasa bo'ldi. O'tir, o'tir. Ko'rmadi, ko'rmadi. Ko'rmadi. Ketdi menimcha. Do'stlar, juda ham zerikib ketdim. Kecha retseptlar kitobimni o'qiy. Kimdir o'tib ketdimi? Ya, menimcha tushimga kiryapti. O, boyku. To'rt tayyorlash yo'li, shakar, un, o'rni tayyorlanarkan, shakar nimadan olinarkan? Ko'raychi. Bambukdan olinarkan. Yaxshi. Bo'pti, unday bo'lsa biz bilmagan buni ma'lumotlarni oldim. Orqadan uyimizga o'tib qochib ketamiz. To'xta, to'xta, to'xta. Kim chaqiryapti? To'xta, to'xta. Kim chaqirdi meni? Tepadan qaraychi. Yaxshi, yaxshi. Sen bilmading. Nima bularni bosib qolibdi? Picha tozalay. Boy bizni ko'rmadi, yaxshi. Uyimizga hozircha shalikka boyda uyiga o'g'liga tushmay turamiz. Unga kir, unga kir. Hozir yomg'irda ham shu ish qilishga balo bormikin? Nimaga ham ish qildim? Shayqa bo'ldim, uyga kirib qo'yapmiz. Bolalar ketdik biz hozircha jarayda boyda tunashni reja qilyapmiz. Lekin jicha turib tunaymiz. Hozircha birinchi kundan tunamoqchi bo'lmaydi. Agar tezroq yomg'ir yog'sa, ko'chaga chiqib qishloqda ham bir aylanib kelaychi. Qishloqda nima xabarlar ekan? Yomg'ir tinmadi-ku lekin. Yomg'ir tinib qolsa, biz ham bir aylanib kelardik. Uyimizdan ham ko'p narsalar ko'rinmaydi lekin. Yo, balki aylanib kelsammikin? Voy, qo'nim ochyapti-ku. Men jicha o'tirib, jicha pecheniylarimni yeyay. Televizor ham sotib olish esimdan chiqibdi. Eski televizorim buzilgan edi, yangisini olish kerak. Boyni birinchi o'g'irlashdan avval uyiga kirib olishimiz kerak. Men ko'chada qishloqda bir aylanib Ish so'rab bir kelayapman. aylanib kelaychi men ham. Hop, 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 sendaga. Qanaqa gilam bilanmikin deb. Ye, boy, sizni ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi. Nima qilasan? Ish so'rab kelgandim oldingizga. Ketayotgandim bobom. Ish. Ish bormi uyda? Avval men bilan yur, qishloqni aylanib kelaylikchi bir oqani olay. To'xtab men rediskani hosilni olay. Olavering. Yur, avval men olaman. Bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ynimcha tez yuguradi, ey. Itdek chopishini qaranglar. Eshitib qo'ymayman. Ketasiz. Ha. Uy, ikki tashakan uyi. O'zingni lattang bormi? Lattam yo'q. So'raykanman. Yo'q. Senga hozir surat beraman. Bunaqa kel. Bitta uzr. Surat beraman. Latta olib, yana uylarimni top-toza Qanaqa? qilib archib kelasan. Yo'q, Qanaqa? tegma, tegma. Men bor. Nima? Uzr, O boyga senga- uzr. Uzr. Uzr, uzr. Ma, zumradga borib olib kel. Oh. Bittaga. Hozir. Ya, mana qo'ydan zumrad. Qo'ydi junna qilamiz. Ko'chalik. O, ana. Как раз meni baxtimga savdogarlar ketib qolar ekan lekin. Mayli-yu, savdogarlar ketib qolar ekan. Jundan olib qo'yamiz. O'ganda Qornim to'ydi. Ya. Boyotanikida yasagich bor edi. Tikuv mashinasi bor edi. Olib keldim, qayerda artish kerak? Hamma joyda artibcha. Yal. Sen yalagudek qilib art. Bo'ldi. Derazalar ochilgan. Lattangni ko'p ekanda. Art hamma derazalarda artib. Uni keyingi Derazalarda artibcha. Tashqari tarafdan ham art. Chunki yomg'irda bug'lanib havo par bo'lib ketadi. Bo'ldi siz. Lattalarim qochib ketyapti-ku, qo'limdan chiqib ketyapti lattalar. Quyosh ham botay Lattang debdi. qo'yildi. Ye, lattam olib olishdi. Men tashladim ekan. Men qaytarmoqchi edim. Ya, Yo'q, mana aka, esar. Ashirlarda art. Yaxshilab art. Men qishloqni aylanib kelaman. Mayli. Narsalarimga tegmang. Shu yomg'ir degan narsa ham tinmadi darari. Tashvish ichgan qilib, keyin ichkariga kiramiz mashina. Tinmayapti-da. Qo'ziqorinmi? Ketgan bo'lsa, biz tezlik o'likka kiramiz. Rosa vaziyat chiqdi, vaziyat chiqdi. Nima, lava? Lava bu yerda nima qilyapti? Bo'lishga aytsam, shu lavani qishlog'imizdan olib qo'yar. Bu uydachi. Uyda kimdir bor shekilli. Bor bo'ladi. Yo'q deb o'yladim. Men ish qilyapman. Hozir men bir aylanib kelay. Voy, qonim ochib ketdi. Shuncha ish qilib qonim ochib ketdi. Men yaxshi boylardanman. Men yaxshi boyman. Bu sandiqdagi narsalarni olmayman. Kimdir nimadir deyaptimi? Shivirlab. Fakil ham yo'q ekan bu yerda. Uyda. Voy. Nima? Uyni ichida qo'ziqorinmi? Cho'da kimdir uyda. Qo'ziqorin yo'q. Kim uyga? Men tozalab oldim, men uyimga keldim. Men uxlayman. Bu sening uyingmi? Bo'laveradimi? Yo'q, uyimga kirma. Uyimga kirmang, iltimos. Bo'pti. Taklaman men o'zi sizni kutganim. Oy, bo'lmish. Ha. Qani, Chiq. hozir. Hov, Meni uyimgacha himoyalab bor. bo'ldi. Senga qilich beraman. O'zingni qiliching bormi? Qilichim bor, mayli lekin. Ketdik. Dırın dırın dırın. Hech narsamga tegmadingmi? Yo'q. Yur orqamdan. Uyingiz bu yoqda-ku. Qayerda? O'zim yoqda-ku. Bosib qoldi. Juda ham qornim ochdi. Narsamdan yeb olay. Meni kutib tur, qornim to'ygizib olay. Bo'ldi. Voy. O'rgimchak, bo'ling, bo'ling, bo'ling. Tezlashing. Meni urish bilan. Qani siz o'zisiz? Voy, U yoqda ekansiz. Qorong'ida qoraligingiz uchun ko'rinmayapsiz. Nima deding? Uzr, uzr, uzr. Oldimga kel. Qo'rqma. Uzr, uzr. Urish. Ha, menga ko'z kerak emas. Ko'zini ye. Endi o'ltirib. Olmos beraman. Qani go'sht. Juda kimdir meni otyapti. Voy, Devordan. kamalaklar bilan urish. Ya jo'nay. Ur, himoya qil meni. Men uyimga ketyapman. Umuman men hech narsani ko'rmayapman. Men ham sizning uyingizda tunab olay bugun. Yo'q. Uzr mayli lekin. Cha qo'limdan urash ularni. Yo'q. O'ldiraman unda. Ko'rmayapman. Menga qizig'i yo'q. Urash. Yaramas. Ko'rmayapman. Mayli, rahm qildim. Orqangga qara. Derazada kim turganini ko'r. Ye. Assalomu alaykum, братан. Urash ana shu bilan. Братан o'ltirib qo'yay men. Uxladim men undan ko'ra. Uxla. Men tepada uxlab olsam Tepada bo'ladimi? uxla. Tepaga sig'mayman ekan. Qornim kattalik qilyapti. Tur, yurib bo'lmayapti. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Chiqdim men. Maza. Burada kimdir o'lyapti. Endi urushaman, sen menga kelishing. Endi kelish. Kechqurun men ko'rmayaptim seni. Kel, kel, so'rashasan. Qo'rqoq. Mening kamon o'qiyam bor. Endi narsa yeyishim kerak. Bismillah. Bo'lmish. Bo'lmish. Au, Kel tezroq oldimga. Yana art. Kechagi Hozir? yomg'irdan keyin tarlandi. Hozir men uyimdan narsa olay, yegani. Yeb Men ichishim chaqirganda yugurib kel. Yuguryapman, yuguryapman mana. Yuguryapman, Nima bo'ldi, yuguryapman. do'stlar? Yuguryapman, yuguryapman. Boydan o'g'irlagan narsalarim bor edi. Voy! Bu nimasi bo'ldi axir? Nima? Portlab ketdimi? Voy, bo'lmash. Au! Meni uyimni to'g'irlatchi. Hech narsam yo'q-ku. Menda hech narsa yo'q. Yo'q, uyim. Yo'q. Nima qildingiz? Men bu yerga nimalarni sarf qilmagan edim. Bo'pti. Mayli, men hozir narsa olib kelaman. Uyimni to'g'irla. Yog'ochingiz bormi? Mana bu blokni qaytadan buyurtiramiz endi. Yo'q. G'ishimiz yo'q. Mayli. Hozirchalik shunchalik yetadi. O, yaxshi. Buni to'g'irla. Mana bu yer ham buzilibdi. Lekin mening qornim och. Ovqatingiz bormi? Bunaqa. Hozir. Men uxlay olmay. Unda siz uraverasiz. Sandig'imni olaver tepadagi. Tepadami? Xullas, Uyimni to'g'irla. deganlar, biz uni ovqatlarni qayta turishini oldik. Endi yomon bo'ladi. O'g'irlaydigan tasam qilamiz. Bu qanday bo'ldi? Nima? Olmosim kamayibdimi? Yoki bo'lmishga berdimmi? Haqqi, to'g'ri haqqini berdim menimcha unga. Hech narsa o'g'irlamagan, nima deyapsan? U axir yaxshi-ku, u bo'lmish, yaxshi inson. Uzr, men yerda qanday to'g'rilayman? Nima? Zina yo'q-ku bu yerda. Yo'q, mazini senga. Bittami? Boshqa yo'q. Iye. Bittani ham ko'timga tiqdim. Sindi. Bo'ldi, endi men ketdim, bu yerda ishlamayman. Olmos beraman, ey, men qil kel, bo'lmasam o'ldiraman. Menga olmos kerak emas. Ha, unda tuxum beraman. Qorning to'yadi, mana. Oting. Yaxshi. Siz tuxumni qo'yib oldik. Mana shu yerda to'g'rilab beray, bitta olmos berasiz, ketaman. Mana. Yerni to'g'rilab chiq. Loy bo'lmadi. Loy beringmi bo'pti? Loy bering. Bo'ldi. Mana shunday chiqib yuraverasiz. Mana, cho'tki chiqdi. Ting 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 ting. Bu yerdan chiqib bo'lmaydi ekan. Voy. Voy. Menga ham bitta qo'ying, mana men turgan joyga. Chiqib bo'lmayapti. Kim bor, menga borib taxta olib kel. Chiqib bo'lmayapti. Xullas, meni uyimni to'g'rila. Bo'pti. Olmos olay, pul kerak. O'zim beraman, tegma. Yetami? Otingchi, yuramiz. Sizni qo'lingizdagi pulni qanday sanayman? Qanday yetadi? Yetmaydi-ku. Yetmaydimi? Yetadimi? Endi oshib ham qolar. Osh qo'ygan olib kelib beraman. Keyin. Yo bu yer, yo yon, yo oddiy shipper narxlari yo shunchalik ko'tarilib ketganmi? Hozir o'ta katta baland qilib tashlashgan kamyobligi uchun. Men hozir mana shu uyga sindirib olmoqchi edim-ku. Kamyob? Balki kamyobdir. Aynan meni uyimga qo'yilganlar kamyobdir. Bo'lishi mumkin. Juda ham zerikdim. Bo'lmishni ham cho'tki odamga aylantirib o'zimga родной uka qilib olsammikin? Mayli, bitta pianino chalamiz. Kimnidir nimanidir deganini kim eshitgan bo'lsa menga yozib yuborsin. Men ham shivirlagan ovozlarni eshitdim. Aniq eshitganlar bo'lsa kommentda yozamiz. Jigarlar, meni qo'llab-quvvatlab yuboringlar. Biz hali ko'p narsani bilishimiz kerak. Dın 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 dın. Shipper olib. Shipper berishmadi-yu, materialini berishdi. Men hozir shipper qilib yuboraman. Yasab bergan. Ko'p narsalarimiz. Men deganimga qo'yay. Bo'ldi. Men hozir hamma narsani cho'ntagimga solib turay. Cho'ntagimga solib turay. Ash ko'zni yeb ber menga. Ko'zni hozir bizga hozir nima kerakligini cho'tki qilib qo'yib beraman men hozir. Mana shu cho'tki qo'ysam qancha berasiz? Zana olmoslar yetsa kerak, oshgani. Oshgani mengami? Rahmat. От души, bratanimsiz. Hozir men yog'och kerak. Shu sen bir qancha odamsiz? Mana cho'tki chiqdi. Bo'ldi. Hop, ketaver. Bo'ldi. Sizga yog'och tashlab beraymi qolganini, qolgan materialni? Yo'q, shart. Rahmat. Videomiz cho'zilib ketdi. Xayr do'stlar, sog' bo'linglar. Keyingi qismlarda yana Bu videoni ikkinchi qismini olishimiz mumkin. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Videoni to'xtatamiz. Biz hech qachon xayr demaymiz. Biz ko'rishguncha deb qolamiz. Ikkinchi qismlarda ko'rishguncha David editor xayrlash. Xayr do'stlar, bu videoni ikkinchi qismi chiqishi mumkin. Hammaga xayr. Shu ikkinchi qismi chiqishi kimni xohlasa yozib yuborsin.